bizni unutganlar, sizga tashakkur. Bizdan ketganlarga tilaymiz oq yo'l. Bizni unutmoqni istagan do'stim, hamisha Allohning panohida bo'l. Aslida bu hayot sinovlari bilan kimni yo'qotarsiz, kimni toparsiz? Shubhasiz bir kuni kelsa imkoni ketganlar ortidan eshik yoparsiz. Ey nodon do'stim, qadrdon do'stim. Sen kimning qo'yiga aylading xirom? Bilsang, bu dunyoning o'zi bir qimor. O'yinchilar esa hammasi g'irom. O'zingda ixtiyor, o'zingda qaror. Kimni yo'qotarsan, kimni toparsan. Ammo bir so'zim unutma zinhor. Zo'rim serob mening, zo'rim yo'q bilsang. Allohning amriga boshim egilgan, har nedan yaxshilik istay veraman. Qismat kitobiga shunday bitilgan, nachora sensiz ham yashay veraman. Yuzingga bir eshik yopilgan onda Alloh ikki eshik ochib qo'yar ekan. Kun kelib kimlardir zor parokanda, kimning boshidan zar sochib qo'yarkan. Balki orqalarsan do'sting faqirdan, illo sabrlilar yutar dunyo bu. Bir kuni joy toparmiz bir xil qabrdan. Sendan ham, mendan ham ortar dunyo bu. Bilsang, ketar chog'i hammamiz bir xil, senda ham, menda ham o'sha oq libos. Hamma yog'och otda yo'lga chiqaru, borar manzilimiz bir emas xalos.